Assalomu alaykum, hurmatli guruhimiz a'zolari. Bugun 2026-yil 5-yanvar. 5-yanvar. Mana bunday uy sharoitida, mana bunday qo'ralarda, qo'rada 2,5 oylik, 3 oylik qo'zilarni qisqa vaqtda boqib semirtirish mumkinmi deyishyapti. Mumkin. Buning uchun shu qo'zi qo'chqarlarni, 3 oylik qo'zi qo'chqarlarni ovqat ratsioniga alohida e'tibor qaratishimiz shart. Birinchi, oxirida maydalangan beda bo'lsin. Yaxshilab mayda qirqilgan beda bo'lsin. Beda uzilmasin. Oxirida beda uzilmasin. Bu birinchi sharti. Bedadan boshqa hashaklar bo'lmaydi, faqat beda beriladi 3 oylik qo'zilarga. Ikkinchi sharti ovqat ratsioni. Ovqat ratsionida 50% arpa, 30% makkajo'xori va 20% bug'doyni maydalangani va uchalasini aralashtirib har bir jon qo'ziga 100 gram miqdorida, bir kunda 100 gram, 150 gram miqdorida ertalab va kechqurun shu 100 gram, 150 gramda bo'lib beriladi. Vaqt o'tgan sari bir hafta, 2 hafta o'tgandan keyin asta-asta, sekin astalik bilan ana shu oziqa ratsioni ko'paytirib boriladi. Alohida bunga e'tibor qaratish shart. Keyin tuz bo'lishi kerak. Shu holatda 100-120 kunda 3 oylik qo'zi qo'chqarlar tayyor bo'ladi. Ayniqsa ana shunday 3 oylik qo'zilarni yemlab boqishning foydasi nihoyatda katta. Chunki 2 oydan 6 oygacha qo'zi qo'chqarlar juda tez o'sadi. Ham o'sadi, ham semiradi. 7 oydan boshlab, 7-oydan boshlab o'sish sekinlashadi. 10 oydan boshlab o'sish yana sekinlashadi. 1 kilogram go'sht olish uchun bir kunda bitta qo'y 3 kilo 4 kilogram don yesa, ya'ni 3 kilogram 4 kilogram donni yesa 1 kilogram go'sht qiladi. 10 oydan keyin esa qo'ylar 7 kilogram don yesa 1 kilogram go'sht qiladigan bo'lib qoladi. Shuning uchun qo'zi qo'chqarlarni boqishning afzalligi juda yaxshi. Uzog'i 4 oy boqib, semirtirib sotiladi yoki so'yiladi.